Assalomu alaykum akalar. Nasıl qilmaysizlarmi? Hop, mana bugun mashinamiz Damas. Ertalab yurmay qolgan ekan, kecha gazlari tugab, benzinga o'tgan ekanlar, yurmay qolibdi. Mana hozir benzin xizmatiga kelganmiz. O'zlarining radnoy benzin asoslari, buni remont qilsa ham baribir ishlamay qoldi. O'zi vaqti olib kelgan ekan. Hop, mana shu firmadan qo'ydik. Xudo xolasa ishlayapti. Chaqillab. Akkumulyator o'tkazishgan ekan, satrga bosaverib, peremechka qilib berdik. Mana o'zimiz mashinada kapotni ham ochib. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, akalar, shu vizitga chiqib, o'sha boshqa turgan joyda, o'chib qolgan joyda, o'chib qolmasin. O'chib qolgan joyda telefon qilsa ham borib yurg'izib, xudo xolasa ishlarni chiroyli qilib bitirib beramiz, akalar. Hozir chaqillab ishlashi zo'r. Mashina ham benzinda tiniq ishlayapti. Hozir endi yurg'izdim, qizyapti, texnik xizmatda, xatsosda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib olasiz, ekran telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, akalar. Mana akalar, mashinamiz xudo xolasa benzin asosdan keyin yarimta yuryapti. Shu benzin asos firmasi yaxshi ekan, menimcha. Hop, mana mashinamiz yurib turibdi. O'zga yarimta yo'q qo'ygan benzinga moslab akamiz metanda kecha o'tganlaricha benzinni yurg'izaman deb harakat qilishgan. Eski zavodga benzin asoslari yurmagan. Mana yangi benzin asos qo'yib berdik, kelib. O'sha mashina uylarda o'chib qolgan ekan, uylariga kelib xizmatlarni qilib berdik. Xudo xolasa kimga shunaqa chiroyli akkuratli xizmatlar kerak bo'lsa, biznes xizmatiga telefon raqamlarini ekranga yozib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. Marg'ilon shahar, Farg'ona shahar, Toshloqlar. Telefon qilaverasizlar.